Samarqandda shifokor kaltaklandi. Bu kabi xabarlar o'tgan yillar davomida ko'p bora quloqimizga chalingani rost. Chaqiruv orqali bemorlarni ko'rishga borgan va yoki birinchi yordam ko'rsatgan felcher hamda tibbiyot xodimlari kaltak ostida qoldirildi. Ba'zan kasal insonni o'z vaqtida shifoxonaga keltirmasligi ayrim hollarda tibbiy yordamning kechikishi va ularni ichida eng yomoni shifokorning o'z ishini oxiriga yetkazishga qo'ymasligi ortidan sodir bo'lgan bu kabi ko'ngilsizliklar ikkinchi salbiy holatlarni yuzaga chiqarmoqda. Samarqandda yuz bergan shu kabi holat bo'yicha huquqiy baho berildi. 2023-yil 8-mart kuni Samarqand viloyat tez tibbiy yordam markazi toylaqt muassasasi Baxtiyor shaxobchasi navbatchi shifokori Xaminov Suqrot tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'iga ariza bilan murojaat qilib 2023-yil 8-mart kuni xizmat faoliyatini Baxtiyor mahallasi hududidagi tez yordam bo'limida navbatchi turgan vaqtda kelib tushgan murojaat yuzasidan tibbiy chaqiruvga borilgan vaqtida uni noma'lum shaxs tomonidan urib do'pposlab faoliyati to'sqinlik qilganligi holatidan norozi bo'lib murojaat qilgan. Ayblanuvchining aytishicha, tez tibbiy yordam xodimlarining chaqiriqqa kech qolib kelganliklari uni qo'l ko'tarishiga sabab bo'lgan. Shu murojaat yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv va tergov harakatlari davomida mazkur holatdan Poyloq tumani Shopulot mahallasi ishchi bir necha marotaba jinoiy javobgarlikka tortilgan shaxs ismli shaxs tomonidan sodir qilinganligi aniqlanib tergovga jalb qilindi. Jinoiy ishni tergov qilish davomida unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, dastlab tergov harakatlari olib borilib, jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 281 moddasi tartibida tamomlanib, mazmunan ko'rib chiqishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Toyloq tumani sudiga borildi. Toyloq tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudining mazkur jinoyat ishi bo'yicha qaroriga ko'ra shifokorlarni urgan fuqaro 3 yil va 5 oy muddatga uy qamog'iga hukm qilingan. Jinoyatning og'ir yengil bo'lmaydi deyishadi. Balki bu jazo shu kabi mushtumzo'rlarga dars bo'lar. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.